Voh. Yuzimni yuvay, maktabga borish kerak. Soat nechi bo'ldi? Telefonim yo'q-da. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Kadzi do'stlar. Bugungi videomizda maktab hayoti ikkinchi qismini olamiz. Qilim bo'lmasam ketdik. Maktabga kech qolmasamda ustoz uradi. Kecha so'kkandim ustozni. Xo'p, pulimizni ham olamiz. Qilichni ko'rsatmaslikka harakat qilamiz. Bugun расписание nima? Tezroq borish kerak. Xo'p, tarix, matematika, informatika, xo'p, yaxshi. Kitoblarimizni ham olamiz. Ikkita yetadi. Xo'p. Endi daftarlarimizni olamiz. Endi kiyimlarimizni kiyamiz. Давай, go, go, let's go. Albatta do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Xo'p. Bularni qo'yamiz. Va bo'ldi, ketdik. Ketdik. Davay, kech qolmasamda ketdik. Iye? Oshxona bitibdi, tezroq borish kerak. Oshxona bitibdi. U JTLmi? Mayli, ketdik. Oshxona bitibdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ovqat bormi? Yo'q. Nega? Hali tayyor emas. Bo'pti, bo'pti. Alroq kelaman. Xo'p. Bo'pti, bo'pti, ketdik, maktabga borish kerak. Xo'p, ketdik, ketdik, ketdik. Oy, direktor shu yerda ekan. Direktor shu yerda ekan, u o'tiribdi. Xo'p. Tarix, tarix, tarix. Birinchi soat tarixmidi? Ha, tarix ekan. Ketdik. Assalomu alaykum ustoz, kirsam mumkinmi? Kiraver. Xo'p. Nega kech qolding? Kech qolganim yo'q ustoz. Dars bo'lyapti. Ustoz, hozir kelaman. 1 minut. Ustoz, ustoz. Dars bo'lyapti shekilli. Ket. Mana ustoz keldi, mana mana. Nega kech qolding? O kech qolganim yo'q ustoz. Necha minut kech qolibman? 25 minut. Yo'q ustoz, uzr ustoz, boshqa qaytarilmaydi. Bugun nima yozamiz? Kitob daftaringni ol. Ustoz, daftarim uyda qolibdi. Kitobim bor. Kitobingni ol bo'lmasa. Bo'pti mana. Endi o'qi. Menmi? Ha, ustoz, uzr, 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 uzr. Sen o'qi. Xo'p, mana. Amir Temur bobomiz jang qilgan. Normal o'qi. Ustoz, xo'p, xo'p. Shunday daftarimga yozaveraymi? Ha, yozaver. Xo'p, bo'pti. Nimani yozay? O'zing xohlagan narsani yoz. Tarixdan. Bo'pti, mana. Temur. Amir Temur bobomiz. Bobomiz. Jangga yoshligidan tayyorgarlik qilgan. Mana. Mana bo'ldi ustoz, yozib bo'ldim. Qani olib kelchi, kundalikni ham olib kel. Xo'p, mana, mana, mana. Mana, mana. Oling ustoz. Bitta kundaligim qani? Bumi? Yo'q. Kundalik. Ye? Mana kundalik. Tarix. Mana ustoz. Men hozir kelaman. Yo'q, shu yerda tur. Hozir ustoz aytadi shunday. Men hozir kelaman. Yo'q, shu yerda tur. Ha, aytdim-u bo'ldi, aytdim-u. Xo'p, mana hozir. Mana o'tiribman. Xo'p, ustoz bo'ldingizmi? Ha, bo'ldi, olaver. Bo'pti. Necha qo'ydingiz ustoz? Ko'r o'zing. Xo'p, hozirgina. Kundalikim qani? 5 ustoz. Rahmat ustoz. Orzu edi. Yana yaxshilab o'qib kel keyingi darsda. Xo'p, xo'p. Necha minut qolibdi? 1 minut. Xo'p. 1 minut qolibdi do'stlar. Hozir kutish kerak, endi kutish kerak. Kutish kerak. Qo'lingdagi nima? Qilich bilan tuxum. Ha. Jiring, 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 jiring. Tanaffus bo'ldi ustoz, tanaffus bo'ldi. Tanaffus bo'ldi. Ketdi. Ketdi, ketdi. Eshikni yopamiz, tanaffus qilib kelamiz. Ye. Ketdik. Tuxum qayerdan keldi tuxum? Tashlash kerak, buni kerak emas bizga. Xo'p, zalga kiramiz. Jiring, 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 jiring. O, ana, ikkinchi soat nima endi? Matematika ekan, matematika. Matematika xonasi mana. Ustoz kirsam mumkinmi? Kiraver. Bo'pti, mana, mana. Ustoz, bugun nima yozamiz? Kitob bilan daftaringni ol birinchi. Xo'p, mana oldim ustoz. Mana. Mana kitobim. Xo'sh, bugun nima yozamiz ustoz? Kecha 2 karra 2 ni yozgandik, endi bugun 3 karra 3 ni yozamiz. O, zo'r bo'lardi ustoz. Davay, ketdik. Bo'l, yoz, keyin baho qo'yaman. Xo'p. Xo'p, bo'ldi, ketdik bo'lmasa. Ozgina joy tashlaymiz bahoga. Baho olganman 2 karra 2 ga, endi 3 karra 3 ga o'tamiz. 3 karra 3 karra 1. 3 karra 1. 3 karra 1 teng. Mana ustoz 3 karra 1 3. Xo'p, endi 3 karra 2, 3 karra 2, 3 karra 2 teng 6. Xo'p, endi 3 karra 3. 3 karra 3 karra qani endi 3 karra 3 teng 9. Xo'p, keyin 5 ta yozsang bo'ldi. Xo'p, 4-inchisi ustoz. Xo'p. Tez-tez yoz. Xo'p, mana. Iye, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Xo'p, 3 karra 4. Xo'p. Yoz, yozib bo'lmayapti. 3 karra 4 qani karra? 3 karra 4 12. 3 karra 4 12. 4 ta, xo'p. Iye, pastdan 3 karra 3 karra 4 3 karra 5 12 15. Teng 15. Bo'ldi. Bo'ldi ustoz. Qani olib kel. Xo'p, mana. Mana ustoz, mana, mana 1 minut, mana qani. Qani mana mana. Bu daftari, bu esa kundalik. Qani? Kundaligi, mana kundalik. Mana ustoz. Men shu yerda turaman. Hech nima qilmaydi. Hech nima qilmaydi. Ovqat pishdimi? Ha, pishdi. Bering bo'lmasa bitta. Hozir. Hozir bitta bering. Xo'p. Ey, rahmat. Mana puli. Nech pul bo'ldi? $1 ber bo'ldi. Xo'p, mana mana mana. Xo'p, mana $3. $1 olib bo'lmayapti. Keyin ertaga yana olaman. Ertaga yana narsa olaman maktabga borayotganda. Ketdi. Buni yeymiz endi. O'tirib. Qornimiz to'ydi. Rahmat. Xo'p. Yana kelib tur. Xo'p, ertaga kelaman. $3 olinglar. Ertaga yana olaman. Xo'p. 1000 bor uzr chaqirib qolishdi. Iye? Tanaffusdan o'tib ketdi-yu. Darsga urish kerak, darsga. Darsimiz informatika. Qani, kundaligim mana informatika mana. Informatika ekan. Ustoz qani? Ustoz ketibdi shekilli uyga. Uyga hozir YouTube kanalimizni ko'ramiz. YouTube kanalimizni qani? Ding Kadzi. Kadzi. Qidirish. U mana chiqdi. 17 ta o'nachi. Kompyuterni sindirib qo'ydim. Qoch. Qochish kerak. Qochish kerak. Qoch, qoch, qoch. Bo'ldi. Ustoz yo'q ekan. Ustoz yo'q ekan. Uyga borsak ham bo'ladi. Kompyuterni sindirib qo'ydim. Qoch, qoch. Eshikni ochda, eshikni yop. Xo'p. Narsalarimizni qo'yamiz. Mana. Xo'p, mana narsalarimizni almashtirib oldik. Xo'p, hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Katsi bo'ldi. Albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Hammaga xayr, sizlar bilan Katsi. Katsi, Katsi.